Assalomu alaykum. Surxon Sport kanalining ashaddiy muxlislari. Do'stlar, 2025-yilda shunaqangi chiroyli gepki kaminlar narxlari necha pul bo'lyapti? Sizlarga hozir batafsil video davomida aytib o'tamiz. Videoga bittadan like bosib qo'ysalaringiz, sizlarga chiroyli ko'rsatib o'tamiz. Assalomu alaykum. Faxriddin aka, charchamayapsizmi? Yaxshi yuribsizmi? Muxlislarimizga gepki kamin narxlari necha pul bo'lyapti va kvadrati necha puldan uyda egalari nima talab qilinadi? Aytib o'tsangiz. Assalomu alaykum, hurmatli Surxon Sport posbandlari. Mana sizlarga eng yangilikning zo'ri bombasi. Bunday aytganda, gipki kamin mana mahsulotimiz. Eng sifatiga 10 yil javob beramiz. Keyin narxlariga kelsak, 75 ming 80 mingdan bo'lyapti hozir. Kvadrat. Kecha kunduzda dag'olasa, Qurbon hayitiga beryapmiz aksiyamizni to'xtatmay 1 oyga dag'olasa. İşte sifatiga eng malakali ustalarni yetkazib beramiz. Albatta. Juda bir uyda egasini talab qilinadigan faqat abit berasizlar, bersalar bitta lesa berasizlar. Hammasi xudo xolasa ustakalarimizdan pastda telefon raqamlari bor. Kunning istalgan vaqtida qo'ng'iroq qilib shunaqangi kaminlarni qilishlaringiz mumkin.